Alloh taolo Qur'on Karimda bunday marhamat qiladi. Bas dedimki, Rabbingizdan mag'firat so'rangiz. Albatta, u bandalariga nisbatan o'ta kechirimli zotdir. Shunda, ya'ni istig'for aytsangiz, ustingizga osmondan barakali yomg'ir yog'dirib, sizlarga mol-dunyo, farzandlar bilan madad berur, hamda sizlarga bog'lar barpo qilur va sizlarga anhorlarni ato qilur. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Alloh jalla va alo mana shunday muborak oylarda barchalarimizni xolislik bilan, ixlos bilan, muhabbat bilan barpo etayotgan ibodatlarimizni, taoatlarimizni, yaxshiliklarimizni bardavom aylasin. Bugungi mavzu qalbimizning bisoti, ko'zlarimizning qorachig'i, hayotimizning mazmuni, oilalarimizning gulshani bo'lgan jannat rayhonlari degan mavzuda suhbatlashib o'tmoqchimiz. Har bir inson oilada ota bo'lish mumkin ekan. Har bir inson oilada ona bo'lish mumkin ekan. Lekin ota-ona bo'lib haqiqiy otalik, onalik bo'lish maqomi har kimga berilmas ekan. Ya'ni bir inson o'g'il ko'rar ekan, qiz ko'rar ekan yoki rang-barang o'g'il-qizlardan ham Alloh ikkovsidan ham berar ekan. Lekin ota-ona bo'lish mumkinligi uchun albatta haqiqiy Qur'ondagi maqtalgan, dinimizda maqtalgan, payg'ambarimiz hadisda maqtalgan buyuk sharafli ota-ona bo'lish tarbiya berishlik bilan bo'lar ekan. Biz uchun omonatlarning ichida eng ulug'i do'konda sotmaydigan, bozorda sotmaydigan, tanish bilish bilan erish bo'lmaydigan ne'matlarning eng sarasi, eng ulug'i farzand ne'mati ekan. Farzand kim? Chaqirganimizda labbay adajon, labbay onajonim, labbay qiblagohim, labbay vali ne'matim degan ne'mat bu farzand ne'mati ekan. Farzand bu kim? Albatta bizga hayotda yelkadosh bo'ladigan. Farzand bu kim? Biz dunyodan o'tganimizda Allohim, otamni rahmatinga olgin. Onajonimni oxiratlarini omod qilgin. Qabrimizga tepib-tepib bizni ko'madigan, dunyodan o'tganimizda bizni tobutimizni ko'taradigan, xonadonimizni chirog'ini yoqib qo'yadigan, oilamizdagi bizni nozirimiz, posbonimiz, davomiyligimiz, tarix zarvaraqlariga bizni yaxshi insonlarning farzandi, yaxshi insonlarning demakki oilasi deydigan unvonlarni bizga baxshida etadigan kishini farzand deb atalar ekan. Farzand bizning albatta kulolimizdir. Farzand bizning ko'zamizdir. Har bir inson dehqonchilik asnosida oilasida dehqonchilik qiladi, bog'irog'da dehqonchilik qiladi yoki bunyodkor quruvchi o'zining qurilishlari bilan bunyodkorlik qiladi. Bu borada ozgina xatoga qadam qo'yadigan bo'lsa, adashadigan bo'lsa, noto'g'ri raqamlarni olgan bo'lsa, uni to'g'irlash mumkin. Yoki bir inson oilasida bir hayvonotni boqadi, aytgan deganini qilmaydigan bo'lsa, bozordan olib kelib, yangisini uni tarbiyalasa bo'ladi. Lekin ko'chat quriydigan bo'lsa, yangisini eksa bo'ladi. Oilangizda bir ro'zg'oringizda, bir kamikoslaringizda ba'zi bir mahsulotlaringiz sifati, muddati, vaqti o'tgan bo'lsa, uni do'kondan yangisini olib kelsa bo'lar ekan. Lekin jannat rayhonlari bo'lgan farzandlarimizni tarbiyasida, ularni odobida, ularni axloqida, ularni nafaqasida, ularni luqmasida, ularni tarbiyasida adashadigan bo'lsak, albatta buni endi yillar mobaynida to'g'irlash, uni o'nglash inson uchun juda katta bir mehnat talab qilar ekan. Oilada ham qozonning qapqog'i bo'ladigan, oilaning chirog'i, oilaning sumbulasi, oilaning gultoji, oilaning rahbari bo'lib turgan har bir ota-ona qachon umriga umr, go'zalligiga go'zallik, bo'yiga bo'y qo'shilar ekan, farzandi iymonlik bo'lsa, farzandi e'tiqodlik bo'lsa, farzandi halol haromni farqi sarqiga boradigan bo'lsa, farzand hidoyat nima, zalolat nima, yaxshilik nima, yomonlik nima, kamtarlik nima, kibr nima, uning yomonligi u yaxshiligidan oila ro'zg'orida, oila qozonida muhabbat bilan farzandlarimizni qovurib,
ularga halol luqma berishlik bilan dasturxon atrofida bolam o'ng qo'lingizda yeng, bolajonim oldingizdan yeng, bolajonim bismillahir rohmanir rohim ayting, bolajonim ovqatdan oldin qo'lingizni yuving, ovqatdan keyin qo'lingizni yuving deb mana bu odoblarni, axloqlarni beradigan bo'lsak, eng katta albatta jannat rayhonlariga munosib, mutobiq ishlarni qilgan bo'lar ekanmiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sharafli hadislarda aytadilarki, kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Har biringiz javobgarsiz, har biringiz qo'l ostingizdagi kishilar haqida so'ralasiz dedilar. Demak, bir oilani boshlig'i otami? Bir oilani boshlig'i onam albatta u mas'ul bo'ladi. Nima uchun kechagi kunimizda bizni diyorimizdan buxoriylar, bizni diyorimizdan Imom Tirmiziylar, bizni diyorimizdan Bahouddin Naqshbandiylar, bizni diyorimizdan Ziyoviddin Qorakalar, bizni diyorimizdan shayx hazratlarga o'xshagan ulug' allomalar dunyoga keldi. Sababi ular farzandlarini jannat rayhonlarini emizayotgan paytlarda Yosin bilan emizdilar. Ular farzandlarga taomini berayotgan paytda o'ng qo'l bilan yedirishni o'rgatdilar. Bismillahir rohmanir rohim bilan yegin bolam deb o'rgatdilar. Ular salom alikni, assalomu alaykumni odobini o'rgatdilar. Ular farzandlarga halol luqma otalarimiz yedirdilar. Shuning uchun ulardan tug'ilgan avlodlar xalqini, elini, yurtini munchog'i bo'ladigan solih, barkamol, go'zal insonlar dunyoga keldi. Bugunchi, bugun bir o'zimizni oldimizda sarhisob qilib ko'raylik. Asal ustiga surkalgan zahru zaqqumlik tashqaridan kelayotgan ba'zi bir odobimizga, qadriyatlarimizga, o'zligimizga jannat rayhonlari bo'lgan farzandlarimizni shirinligini, go'zalligini badnom qilib qo'yadigan ba'zi bir ishlar bilan bugun odobiga, axloqiga, ularni kiyinishiga, yurish-turishlariga, ularni so'z muomalalariga, ularni oldi berdilariga, salom aliklariga futur yetib qolmayaptimi? Bugun farzandlarimizni yaxshiliklardan o'z qo'limiz bilan hayotini badnom qilib qo'ymayapmizmi? Bugun o'z qo'limiz bilan farzandlarimizga asliy qadriyatlarimiz bo'lgan dinimizni, musaffo islomni, go'zal turmush chorrahalarini o'rgatishlikda qandaydir xiyonat qilib qo'ymayapmizmi? Mana bu boralarda har birimiz ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan. Bismillahir rohmanir rohim. Kullu mavludun yuladu alal fitra. Har bir bola tug'ilgan paytida fitrat bilan tug'iladi dedilar. Bu nima degani? Oppoq qog'ozdek tug'iladi, haqda tug'iladi. Lekin uning ota-onasi fa abawahu yuhawwidani aw yunassirani aw yumajjisani. Uni ota-onasi buzib qo'yadi. Ya'ni uni solih qilib tarbiyalash mumkin, olim qilib tarbiyalash mumkin, uni izgulik inson qilib tarbiyalash mumkin, el yurtga quli ko'ksida turadigan solih farzand qilib tarbiyalash mumkin, lekin ota-ona o'zida odob, o'zida axloq, o'zida tarbiya buzuq bo'lgandan keyin deylar payg'ambarimiz, ana bu haqda tug'ilgan bolani noqobil, nosolih qilib o'zini umriga, o'sha ota-onaga zavol bo'ladigan, o'sha oilani badnom qiladigan, o'sha oilani el yurt orasida sharmandayu sharmisol bo'lishligiga sababchi bo'ladigan ham ota-onani o'zining demakki oliy bir ibrati yo'qligi sabab bo'ladi deylar. Shuning uchun azizlar, payg'ambarimiz aytadilarki, "Ma nahala validun waladan min nahlin afzalu min adabin hasanin." Har bir otani, har bir onani farzandiga beradigan sovg'alarini ichida eng ulug'i, eng oliysi odob axloq dedilar. Demak azizlar, bugungi mavzu eng dolzarb mavzulardan biri. Har bir inson oila qurar ekan, farzand ko'raman deydi. Har bir inson ro'zg'or qilar ekanki, farzandlarimni rohatini ko'rsam, saodatini ko'rsam, bu dunyoda ularning sharafini ko'rsam, ilmlik bo'lsa deydi. Lekin ser farzand bo'lgin bolam, ser davlat bo'lgin bolam degan so'zni o'zi bilan yo duoni o'zi bilan bo'lmaydi. Bugun endi to'xtab amalga o'tadigan paytimiz keldi. Qani bugun kitoblar o'qiyapmizmi oilamizda? Bugun ma'naviyat darslari bo'lyaptimi? Bugun farzandimizga vaqt ajratib, ular bilan fikrlashib, ular bilan maslahatlashib, ular bilan do'stona aloqalarni, ota-bola aloqalarni oramizda qo'yyapmizmi? Bolamiz nimani xohlayapti? Nimaga qiziqyapti? Biz ularga nima bera olyapmiz? Mana bu mavzularda ham jannat rayhonlarini saqlab qolish harakatini qila olyapmizmi? Albatta bularga e'tiborlik bo'lishligimiz lozim ekan. Alloh haq subhanahu va taolo o'zining muborak kalomida omonatlarni ta'rifini aytib, ana shu omonatlarning ichida eng ulug', eng yuksak omonatlardan biri farzand omonati ekanligini aytadi. Demak azizlar, biz muborak oyda turibmiz, Ramazon kunlarida turibmiz. Mana bugun mana shunday zangori ekran orqali iltimos qilardim. Ramazonda turib olib
ijtimoiy tarmoqlar orqali bugun bir-birimizga hikmatlarni ulashyapmiz. Ba'zi bir nasihatlar, mavizalarni, yaxshi bir saboq bo'ladigan ishlarni ulashyapmiz. Mana iltimos qilardim, qo'ying. Mana shu ishdan bugun to'xtaylik. O'zimiz muhtoj bo'lib turgan narsani birovga jo'natib yuborib nima qilamiz? O'zimiz ana shu telefon bilan avora bo'lib, ijtimoiy tarmoq bilan internetning tarmog'iga qarmoq bo'lib, farzandimizni tarbiyasidan mahrum bo'lib qolmayapmizmi? Bugun farzandimizni istiqbolini o'ldirib qo'ymayapmizmi? Farzandimizni fidoiyligini, farzandimizdagi iste'dodni nobud qilib qo'ymayapmizmi? Ya'ni farzandimiz sog'inib oilasiga kelsa otani vaqti yo'q. Farzandimiz sog'inib kelsa onani vaqti yo'q. Bundan mahrum bo'lib farzandimiz kelajakda ilmdan, ma'rifatdan mana shunday yaxshiliklardan mahrum bo'lib, endi oilasida istagan narsasini topa olmagandan keyin ko'chadan, tashqaridan istab qolib, tashqaridagi kishilarga o'zini aqlini, qalbini tashqaridan kelyapgan ba'zi bir oqimlar, buzg'unchilarning badnom to'riga uchib qolmayaptimi? Mana bu boralarda har bir inson Ramazon oyida farzandimizning tarbiyasiga 11 oyda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Ramazondan, shaytonlar zanjirband qilingan oydan chiroylik niyatlardan amallarga o'tmoqligimiz lozim bo'ladi. Alloh jalla va alo har bir ota-onalarni farzandining rohatini, saodatlarini ko'rmoqlik baxtini musharraf aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rivoyat qilishlaricha bir yigit yo'l yoqalab yurib ketayotgan ekan. Shu payt u ariqda oqib kelayotgan qirmizi olmani ko'rib qolibdi va olmani olib tishlabdi. Lekin shu ondayoq olmani egasidan so'roqsiz yeganini eslab, ariq yoqalab yurib borib, bir olma bog'iga duch kelibdi. Bog'bondan bir tishlam olma uchun rizolik so'rabdi. Lekin bog'bon rozi bo'lmay, 5 yil xizmatimni qilasan deya shart qo'yibdi. Yigit sidqidildan xizmat qilibdi. Bir tishlam olmaning haqini uzishni niyat qilibdi. Oradan 5 yil o'tib, shart bajarilgach, yigitning halol, diyonatli ekaniga ishonch hosil qilgan bog'bon unga o'zining Orifayu Zohida qizini nikohlab beribdi. Oradan yillar o'tib, ular farzand ko'rishibdi. Unga Nomon deb ism qo'yishibdi. Bu kabi luqmada ehtiyotkor, iymonda taqvodor oilada tarbiya topgan bola keyinchalik Imom Azam nomi bilan butun dunyoga nom taratgan Hanafi mazhabimiz asoschisi edi. Demak, ota-ona hayotidagi har bir voqea farzand hayotida o'z aksini topadi. Farzand fitratining asosini tashkil etadi. Shu bois solih farzandi umididagi har bir inson avvalo o'z nafsini tuzatishi maqsadga muvofiqdir.